Man yog'ochini ishlatishni bilmayman, mana shuni. Hozir so'rayman o'zidan, qanaqa ishlatadi buni, o'rganib olay. Qanaqa ishlatadi buni? Hop. Ikkita qo'lni bunday ushlaydi. Bunday ushlaydi. Qani, menga qo'yib berchi. Yo'q, men ishlata olmayapman-ku buni hozir. Hop. Anh Bình đi. Qani, qanaqa olaman hozir? Ha? Ol. Ha, sen yorib yuborasan olishni mana. Nega menda olinmayapti bu? Короче, men bilolmadim qanaqa olish. Bunday qilib o'rganyapti. Bunday qilyaptimi, qanaqa qilyapti, ko'ryapsizlarmi? Baribir o'xshata olmayapman man buni. Ana qanaqadir oldim man, lekin bilmayman borku. O? Bu nima? Amallab o'rganmoqchi bo'ldim, lekin o'tirib bir yarim soat toqat oldingizga och holatda qo'yib qo'ysa, manimcha o'rganib olsanglar kerak. Hammalarga rahmat. Vyetnamdan hammaga salom.